Assalomu alaykum. Hurmatli yurtdoshlar, mana bugun begumus o'simliklar dunyosi mas'uliyati cheklangan jamiyatida muhim bir yangilik. Ya'ni tashkilotimizda yana bir qo'shimcha biznes, pavloniya yetishtirish bo'yicha ish olib boryapmiz. Mana xudo xolasa ko'chatlarimiz sotuvga chiqarildi bugundan boshlab. Ko'chatlarimiz xarid qilish usuli hamma imkoniyatlar bor, naqd pul, imtiyozli kredit shartnomasi asosida hamda pul o'tkazish hamda korxonalar bilan ikki tomonlama shartnoma asosida ham yetkazib berish imkoniyati mavjud. Respublikamizda yoki mana shu Qashqadaryo viloyatida mana shu pavloniya ko'chatlariga qiziquvchilar bo'lsa, bemalol Begumus o'simliklar dunyosi mas'uliyati cheklangan jamiyatiga murojaat qilishingiz mumkin. Ko'chatlarimiz juda ham ishonchli, aynan issiq hududlarda moslashgan, hech qanday bir muammosiz o'sishiga kafolat beramiz. Barchaga omad. Bizdan uzoqlashmang. Ko'chatlarimiz 5000 ta ko'chatimiz tayyor bo'lgan. Xudo xolasa yana 20 mingtasi tayyorlanyapti.